buni, mashalloh. Do'stlar, mana qo'chqorlar zo'rlarga keldik. Sotuvda, xudo xohlasa, qo'chqor zo'ri, mana qarang, zo'rligini qarang, mana qo'chqorlarni qarang buni. Sotuvda 30 dona qo'chqorimiz, mana zo'rlardan zo'ri deydi, mana o'sha qo'chqorlarimiz sotuvga qo'yildi urug'likka. Mana qiziqqanlar bo'lsa, mana telefon nomer qoldiramiz aloqa uchun. Manzilimiz Zominda, Zominni sentrida qo'zlarimiz, xudo xohlasa, urug'likka qidirib yurgan tanishlaringizga yuborib qo'ying. Aloqa uchun telefon nomer qoldiramiz. Murojaat qilib gaplashib ko'rsalaringiz bo'ladi, xudo xohlasa. Sunnatiga chiroyli qilib narxlar bilan qilib berishadi. Ranglarini qarang, buni sarig'i bor, qizili bor, mana qop-qoralari bor. Мокрый rangdagi qo'chqorlarimiz ham tayyor mana. Mashalloh. Mana tishini ko'rsatamiz. Aka, tishini oching qani, aka. Mana. Tish buzgan aka bu. Qo'zidan endi chiqyapti. Zo'rligini qarang buni. Mashalloh, orqalarini qarang buni chiroyligini. Mana shunaqa qo'chqorlar qizi bo'lsa, mana qarang. Xudo xohlasa, zo'rlardan zo'ri mana sotuvda.